Barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun biz Xorazm viloyati ma'muriy sudida, ya'ni oldin biz xabar qilgan yo'l qoidasi 327 yo'l qoidasi o'rnatilishi bilan bog'liq bo'lgan nizo yuzasidan sudda qatnashdik. Afsuski, sud kameraga olishga ruxsat bermadi. Taraflarning fikri shunaqa bo'ldi. Prokuror qarshi bo'ldi, javobgar vakil qarshi bo'ldi. Ana endi hozir ikki og'zim biz da'vogardan so'raymiz. Da'vogar, siz mana sud qaroridan qoniqdingizmi? Albatta, sud har taraflama qonuniy yurib chiqdi. Javobgarlarning shikoyatini va Gulland tuman ma'muriy sudining 2020 yil 30-dekabrdagi qarorini o'z kuchida keltirilgan apellyatsiya shikoyatini qanoatlantirilmasdan qoldirildi. Demak, biz bugun kuzatdikki, sudda o'sha yo'l belgisi, 327 yo'l belgisi haqiqatdan noqonuniy tarzda o'rnatilgan ekan va bugungi kungacha uni o'rnatilib turishi noto'g'ri ekan. Demak, endi qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak. Shu paytgacha kimlarnidir jarima qilingan bo'lsa, jarima pullari ham qaytarib berilishi kerak va o'rnatilgan yo'l belgisi olib tashlanishi kerak. Sud qarori bugun apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqildi, bugungi kundan qonuniy kuchga kirdi. Yana bir bor eslatib o'tamiz, Urganch shahar Pahlavon Mahmud ko'chasi bilan Nukus ko'chasini kesishmasida joylashgan 327 yo'l belgisi, hurmatli haydovchilar, yo'l ishtirokchilari, noqonuniy. Ushbu yo'l belgisi bugungi kunda turishi noqonuniy ekan, uni olib tashlashlarini so'raymiz. Tegishli tashkilotlar, aynan viloyat prokuraturasi ham ushbu holatga e'tibor qaratishini so'rab qolamiz, chunki fuqarolarni qonuniy huquqlar ta'minlanishi kerak, qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak deb o'ylayman. Rahmat barchaga. Biz hali kelgusida bunaqa holatlar bo'yicha sizga yana batafsil to'liq kommentariyalardan kelib chiqqan holda suddagi holatlarni ham biz sizga batafsil keltirib o'tishimiz mumkin. Rahmat. Salomat bo'linglar.